Hozirgi madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekovni biznesga unaqa zormas shekilli hozir. Yo'q, xalq orasida. U bilan dushman bo'lganimda ham men shu gaplarni ayta olardim. Men buni bekor berayotganim yo'q, qitmir savol emas, ko'p sozandalardim, mana shu muammo bo'ladi. Haddi harakatiga qarab turib baho beradi. Keling, o'zimizni valyuta deylik, 2 million, 3 million, 4 million. Yoshligidan qiyinchilikda o'sgan odam ichida dardi ko'p bo'lsa kerak. O, zo'rchalar ekani deydi. Aslida buyog'ida yo'q. Musiqachini hech qachon tushunmagan, tushunmaydi. Ha shunaqa reja bo'lganidiki, yotdi bu komanda o'zbek millatiga mansub odam emas. Faoliyat nega yurmadi? O'zingda ayb sallan. Endi eshitmaydi ikki dunyoda sallan. Yo, bunga men qarshiman. Yulduz Turdiyeva. Ochiq aytaveraymi? Odam o'zi kim? Kech shuni aytmaydi. Yulduz Turdiyeva deb hamma bilgan sari siz yo'q qoldingiz. Demak, ortiqchalik qilib qoldingiz deyman-da. Lekin faqat o'zining manfaatini o'ylamaydi. Faqat o'z uchastkasiga qurmaydi yoki qimmat mashina minmaydi. Ko'pchilik hofizlar muzikantlarni norozi qiladi. Sozandalarga pul taqsimlash masalasida mana shu shaxsga aytadigani yo'q. Endi ko'pchilik ashulachilar xudo xudo deydi-yu, lekin xudoni tanimaydi ular. Bu Yulduz xonim shunaqa ish qildi, bir ikki shu menga tegdi-da. Assalomu alaykum, Chutki TV kanalidagi yakkama-yakka ko'rsatuvni tomosha qilayotganlar. Podpisatsiya tugmasini bosish yodingizdan chiqmasin. Bizning bu safargi mehmonimiz xalq orasida, sozandalar orasida qahramonlikka torchi, ko'xa torchi deb tanilgan inson. Qolaversa, ko'p xonandalarimiz, yulduz xonandalarimizni konsert dasturlarida o'zlarini sozandalariklari bilan hissa qo'shgan, ham xonanda, ham sozanda, ham o'qituvchi bugungi kundagi san'atkor akamiz. Qolaversa, ko'pchilikka yosh ulug'larga tanish bo'lishlik uchun Sarbon guruhini jamlanmasida, o'sha Sarbon guruhini mavjud bo'lishligida o'ziga munosib hissa qo'shgan sozanda akamiz Qahramon aka Bo'tayev. Assalomu alaykum, Qahramon aka. Bugun to'g'ridan-to'g'ri mana shunday ulug' ayyom kunlarida vaqt ajratishga yo'q demaganligingiz uchun katta rahmat. Men oldindan bir narsani ta'kidlab o'taman. Ko'p san'atkorlarimiz bilan intervyuda ham ta'kidlab o'tyapman. Bu televideniya sohasidagi ko'rsatuvlardan yoki bo'lmasam boshqa blogerlarni, kanalchilarni sohasidan farqli o'laroq bizda galstuk asishim, qoshiga o'sma qo'yish yo'q. Hamma narsa ochiq-oydin va rost javob beriladi. Eng asosiysi temir qoidamiz, Qahramon aka, bironta bir berilgan savol, bironta bir berilgan javob kesib tashlanmaydi. Shuning uchun bunga e'tibor berib, bundan ehtiyot bo'lib javob berish shart emas. Men yana bir narsa aytib o'taman, aziz tomoshabinlar, sozandalar va san'atkorlar ichida biron narsadan yoki biron bir kimdan qo'rqmaydigan yagona san'atkorlarimizdan biri deb ayta olaman, shaxsan taniganligim uchun. Bemalol hamma savolga javob olamiz degan umiddamiz. Qahramon aka, kayfiyatlaringiz charchamasdan, ro'zalar bilan, karantinlar bilan. Xo'p, xolasak, xolamasak, bugungi ko'rsatuvimiz suhbatdan emas. Keling, biroz pozitiv tarzda boshlash uchun bir sho'xroq musiqa chalib berish, siz sozanda deb tanishtirdik axir. Endi siz deb murojaat qilaymi yoki endi bizda hamma narsa mumkin. Xolasak, sandi yarimdan keyin sizga o'tib olasiz. Endi hozir bu torchi deb aytvordingu, aslida o'zi keling o'zingizni tanishtiring. Operachiman. Yo'q, xalq orasida dedim. Ha, xalq orasida torchi deb tanilgansiz. Ha, to'g'ri. Endi demoqchimanki, bu sozni men o'zim o'rganganman, bunda o'qimaganman demoqchiman. Lekin ancha-muncha torchilardan yaxshi chalasiz. Yo, endi uni xudo biladi. Kamtarlik qilasiz. Bo'pti, chaling bitta musiqa, pozitiv kayfiyat qilaylik. Ketdik. Thank you.
Ana endi aziz tomoshabinlar, biz savollarimizga o'taveramiz. Bu yuqorida aytib o'tdim, ko'p san'atkorlar bilan hamjihatlikda ishlagan san'atkor, sozanda dedik. Endi qahramon aka, sizga beradigan birinchi savolim. Hozirgi madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekovni shunday paytlari, davrlari bo'ldiki, konsert dasturlari berishdi. Xalqlar do'stligi saroyida, Istiqlol saroyi bo'lgan paytda ham o'shanda ko'zimiz bilan ko'rganmiz, siz sozanda sifatida o'sha yerda yordam berdingiz. Ya'ni shu musiqa bezaklariga yordam berdingiz. Xo'p, undan tashqari ham ko'p san'atkorlarga yordam bergansiz. Masalan, Ul Masolla Berganov, Jahongir Otajonov, Botir Qodirov, Abdurashid Yo'ldoshov ko'p san'atkorlarga sozanda sifatida yordam bergansiz. Nega aynan o'sha paytda cho'qqini egallab turgan, shou-biznesni cho'qqini egallab turgan Ozodbek Nazarbekovni konsert dasturidan keyin ham birga ishlashga qolmagansiz? Bunga taklif bo'lmaganmi yoki xohish bo'lmaganmi yoki siz balkim o'sha konsert dasturida gonorari ko'proq olganligingiz uchun qolmagandirsiz? O'zingizni fikringiz. Nega? Yo, bu yerda Ozodbek Nazarbekov bilan biz rahmatli Muhriddin Xoliqovni birga hamkor bo'lganmiz deydi nima? Birga ijod qilganmiz, ishlaganmiz. Men muzikant edim, musiqachi edim. U shu shogirdlikka tushib shunda yurardi, xizmatlarini qilib. Shundan qadrdonligimiz bor Ozodbek bilan. Faqat u taklif qilgan, ansambliga ham taklif qilgan u. Pulga ham taklif bo'lganmi? Yo'q, Ozod hech kimni aloqasi bo'lmagan. Ammo bekor berayotgan yo'q, qitmir savol emas. Ko'p sozandalarda mana shu muammo bo'ladi. Bu haqiqat. Yo'q, Ozod hech qachon musiqalarni, musiqachilarni hech qachon norozi qilganini ko'rmaganman, eshitmaganman ham. Xo'p, keling shu sababni ochiqlaylik qahramonlarga. Nima sabab bo'lgan ishlamaslik? Yo'q, to'g'ri kelmagan. Men ishim bilan ishimga sal, endi men Gler musiqa maktabida ishlayman-ku, shuning uchun sharoit to'g'ri kelmagan bir-birimizga. O'shaning uchun men to'g'ri tushuntirganman Ozodga. Demak, siz vaqtingiz to'g'ri kelmagan bu holatga. Siz ko'nmagansiz. Xo'p, tushunarli. Bugungi kunda ko'pchilik san'atchilarimiz ham bilishadi, sozandalarimiz ham bilishadi, xonandalarimiz ham bilishadi. Bu sizga bo'lgan hech qanaqa lagan bordoriga boshqa emas. Ijro tomonlama ham, sozandalik tomonlama ham o'zingizni muhim va muqim o'rningiz bor san'atda. Tan oladigan sozanda va shogirdlar, shogird xonandalar ham yo'q emas. Shunga qaramasdan bu g'ibat yo bir ko'lagichlik emas. Sizni musiqalik darajangizdan, sizni xonandalik ijroilik ijro etish darajangizdan qaysidir ma'noda tenglik bo'lmagan, ya'ni sizdan pastroq bo'lgan imkoniyatli san'atkorlar bilan sozanda sifatida faoliyat ko'rsatasiz. Bu alam qilmaydimi sizga? Ijrosi 5 bahoga bo'lmaganlar bilan, masalan deylik, 3 bahoga bo'ladigan, hammasi ham emas. Siz yurayotgan, siz yordamlashayotgan san'atkorlar ichida bor. Yo'q, kuchlilari ham bor, mana Botir Qodirov bor, O'lmas Olloh bergan, bular juda ham haligi chiroyli san'atkor insonlar. Lekin ba'zida shunaqa holatlarni ko'ryapmizki, o'z san'at darajasi 3 ga baholanadigan bilan siz ularga ikkinchi planda turib yordam beryapsiz. Bu faqat yordammi yoki o'zingizni baholay olmayotganligingizmi? Yo'q, bu yerda sal noto'g'ri deb o'ylayman. Chunki ma yurgan san'atkorlar, ya'ni hozirgi kunda Abdurashid Yo'ldoshov bilan, Xulkar Abdullayeva bilan chiqib turaman. Men o'zimdan kuchsiz san'atkor bilan o'tpetga chiqib birga ishlayman deb o'ylamayman. Yordam beraman deb o'ylamayman. Endi bu yerda do'stlik ham bor, tanish bilishchilik ham bor. Men yurgan san'atkorlarni kuchsiz san'atkor deb o'ylamayman. Yo'q, o'zi bor demayapman. Faoliyatingiz davomida men shaxsan guvoh bo'lganman. Siz undan ko'ra misol chiqaysiz, qo'shig'ini yaxshiroq ijro etasiz. Misol. Lekin siz uni yuz chizgan chizig'idan yuryapsiz hozirgi kunda. Yo'q. Men endi keling ochiq gaplashaylik, bu hayot majburiyatimi? Yo'q. Majburiyat emas. Aytamanku, men hozir aytib o'tdim, o'sha tanish bilishchilik, do'stchilik, yordam qilgim keladi. Masalan, bir chaqirishadi, yaqinda ham mana O'lmas Olloh Berganov bilan o'tgan juma edi, ko'rgan bo'lsanglar, televizor orqali, o'sha sevimli kanal orqali jonli ijro taqdim etildi. O'sha yerda bir ikki kun oldin chaqirishdi. Shu xizmatimni ayaganim yo'q, chunki biz do'stmiz, tanish bilishmiz. Men O'lmas o'zi yaxshi ko'raman. O'zi umuman men yuradigan san'atkorlarim
o'sha Xulkarmi u yoki Abdurashidmi, Jahongirmi, Botir, Qodir. Ha, hammasini yoqtiraman, o'ziga yarasha hammasi. Shunaqa gap. Shuning uchun menga o'zi bilmayman, ko'proq musiqachilik yoqadimi deyman-da. Sizga ma'qul. Ha, ma'qul. Endi hozir ashulachilik, ya'ni qo'shiqchilik bu murakkab kasb emas aslida. Bunda olib qaraganda ayta olaman, u maqommi yo boshqa yo'nalishdanmi, yechish qo'limdan keladi, lekin hozirgi paytda bu omadga bog'liq, juda ham bu ishda tinim bo'lmasligi kerak. O'shaning uchun bilmayman, sal behafsalaroq odammanmi, bilmadim. Mana ochiq oydin aytaman. Xo'p, Qahramon aka, biz sizni bir necha muddat, bundan bir 3-4 yil, balki adashmasam 5 yil oldin bo'ldi, sozandalikni me'yori maqomini yetkizdim menimcha deb fikrlab, o'zingizdan kelib chiqqan holatda xonandalikka qo'l urdingiz, alohida shug'ullandingiz. Lekin faoliyat davomida xonandalikdan hali ruschasi aytgan new dach bo'ldimi yoki hali aytganingizdek omadsizlik bo'ldimi? To'xtab qo'shiqlaringizni eshitishimizga qaraganda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Avaz Olimov kecha taqdim etgansiz, yo sotganmisiz, shunaqa gaplar eshitganmiz. Bu qanchalik haqiqat? Bu ishingiz yurmadimi, omadsizlik keldimi xonandalikdan, san'atdan? Keyin ashularni sotganligingiz to'g'risidagi gaplar rostmi, sotganmisiz shu qo'shig'ingizni Avaz Olimovga? Yo, bu yerda 5-6 yil oldin emas. Bunga bir 10 yil bo'ldi. 10 yillar bo'ldi. Unda bir sinfdoshim bor edi. O'ziga to'q oiladan. O'zi menga aytib qoldi, endi bo'ldi, sozandalikni yig'ishtir. Qo'shiqchiligiga o'tgan endi uncha-muncha bir ashulachilardan yaxshi aytasan, unga ishonaman deb chaqirgan, o'zi taklif qilgan. Bo'ldi deb u bilan kelishdik, shu bilan u ozgina vaqt, ya'ni bilmadim, bir 2 oydir, 3 oydir sponsorli mablag' sarflandi. Mablag' sarfladi menga. Shu taxminan shuni miqdorini aytib o'ta olmaysizmi, qancha? Kam emasmidi o'sha mablag' balkim? Kam edi, 4000 sarflagan. Shuning uchun dalishga ketmadinglar. Ha, yo, endi menimcha u shu 4000 bilan 3-4000 arzimagan shu pul bilan tanitib yuboraman, yo tanilib ketadi shu bir ikkita qo'shiq aytgan ashulachilar deb o'ylagandir. Bu kamligini u tushunmadi. Shu bilan bu narsaga men bilaman, endi ilgari endi internet unaqa rivojlanmagan edi. Bir 10 yil oldin hammani ishi faqat televideniyaga tushardi. A televideniya pulsiz qo'ymasdi bu narsani. Hozir qo'yadimi? Hozir ham yo, pulga qo'ysa kerak u. Endi men o'ylashimcha televideniya hozir bu internet rivojlanib ketgandan keyin hofizlar ham ashulachilar ham ja u televideniyaga unaqa zo'r emas shekilli hozir. Men eshitishimcha ko'p odamlar, ya'ni men bilgan o'sha Jahongir Otajonov ham ko'proq shu internet orqali o'zini o'sha PR deymizmi, o'shanaqa reklama qiladi. Internet orqali tanilib ketyapti, o'shani qilgan oxirgi paytda yani 3ta shlageri bormi, boshqasi bormi? Birinchi internetdan tarqaldi, keyin klipini bergandan keyin yana xalqqa manzur bo'ldi va shularlar. Hozir endi televideniya ilgarigidagi menimcha narx-navoni aytmasa kerak hofizlarga deb o'ylayman. Tan televideniyadagi tanishlarim ko'rib xafa bo'lib qolishmasin u. Xo'p, faoliyat tugadi, kam miqdorda xarajat qilingani uchun rivojlanmadi xonandalik, lekin shu gap so'z chiqdi, qo'shiqlar sotildi. Sotildimi? Yo'q, to'g'ri, bekitish yo'q, bu yerda bir ikkita tanishlar, ya'ni xalqqa tanilmagan bir ikkita tanishlarim so'rashdi, endi aytmasangiz shu ashulalarni bizga bering, soting deb. O'sha bir ikkitasi shunaqa sotilgan, qolgani turibdi. O'shalardan bittasi shu Avaz Olimov bir sog'inganman deb bir ozgina xirgoq bering musiqasi shu joyini. Sog'inganman jamolingni, yuzingda dona holingni. Chiroyli qo'shiq deb pulga sotilgan. Ayyo, endi miqdorini bizda eting de shuni. Qo'shig'i chiroyligini bildik. Aytoring, nima farqi bor? Keling, o'zimizni valyuta deylik, 2 million, 3 million, 4 million. Bir
Hazır gibi payet ki 3 milyon ki doğru keledi. Ana spotim yukarıdaki hiç narsadan korkmasın cevap yaşı devam ettiler. Bu Chotki TV kanalı. Pat biz kılışı unutmayalar. Yakke meyke korsatörün mihmanı Kahramanagi Botayev. Kahramanagi sorularımızı devam ettiremiz. Siz hazır etip otuz ki Johan Gradujanov. Kup intervjularımızda Johan Gradujanov hakkında gap doğru ki koyabdı de. Hakikaten şunaki şilagir, şunaki hitler kubi yaratkarlıgı üçündür belkim. Johan Gradujanov etdiz hazır şilagirlere deyiz. Johan Gradujanov sizge aynen nimesi özüge tortadı. Sanatdagi qaysi özüge şiarı mı, icrası mı, kanuniyeti mi, nimesi sizge mehir uyg'otgan? Yo, bu özü bunaqa deyiladi ki, bu Johan Gradujanov biz okuygen o şey Gliyer Musiqa Litseyde. Endi ilgari Gliyer nomidagi Respublika Musiqa Maktabi edi. Hozirgi vaqtda Gliyer Musiqa Litsey deb ataladi. Sababi u yerda kurslar ham bor. 9-dan keyin 1-chi kursga o'tiladi, 2-chi kursga o'tiladi, mana shuni bitirib ketishadi. Shu litseyda u o'sha paytda biz o'qib yurgan. Yo'q, men bitirgan ekanman o'sha paytlarda u o'qigan. O'shandan biz tanish bilishimiz bor. Uning ustiga Ulug'bek Otajonov qarindoshi bo'ladi. Ulug'bek bilan biz aka-ukamiz. O'sha sababli ham biz bir to'ylarda, bir konsertlarda birga ishlaganimiz uchun ham yaqinligimiz bor. Keyin san'ati ham yomon emas, men yaxshi ko'raman uni san'atini. O'sha ichidagi dardi deydi. Ha, nima deydi? Dard deganda ham ko'pchilik dard nolada deb o'ylaydi. Lekin bu narsani men qoralayman, noto'g'ri. Dard bu odam ichidan kelib chiqadigan narsa. Ya'ni bir vaqtlar o'zingizlar bilasiz, san sizlar boryapman shekilli. Farqi yo'q. Xudo rahmat qilsin, ustozimiz Turg'un Almatov tamburchi. Shu odam bir yil eslamayman necha yil avval televizyonda chiqdilar. Ko'rsatuv qilishdi. Shunda endi ko'p asbob chala oladi u odam. Ya'ni o'sha tambur, g'ichak, dutor. O'sha vaqtlar men o'ylab yurardim, nima uchun odam ichidan qanaqa bir dard chiqadi, qanaqa qilib bu narsa yuzaga keladi. Menimcha shu qiynalgan yoshligidan qiyinchilikda o'sgan odam ichida dardi ko'p bo'lsa kerak deb o'ylardim. Shu o'sha kuni o'sha perizachani ko'rib men xursand bo'lib ketdim. Ya'ni ustoz Turg'un aka shu gaplarni ta'kidlab o'tdilar. Ularga ham shu savol berildi. Qanaqa bir sozandani yoki xonandani dardi ko'p bo'ladi. Qanaqa dardliroq chaladi yoki dardliroq ijro qiladi qo'shiqni deganda ham shu yoshligidan qiyinchilikda o'sgan odam, g'am tashvishi ko'p ko'rgan. To'g'ri, albatta endi quvnoq kunlari ham ko'p bo'lgan. Endi g'am tashvishi ko'proq bo'lgan. O'sha narsa to'g'ri kelganiga xursand bo'lganman. Endi shu narsa nimagadir o'sha Johan Gradujanovni eshitaman. Ya'ni men uni ashulalarini eng yaxshi ko'rgan men Johan Gradujanov ijrosida eshitmoqchi bo'lgan ashulalarim, ya'ni tanovvar o'zimizni hamma biladi, butun san'atkorlar biladi buni. Xudo rahmat qilsin, ustozimiz shu Ortiq Otajonov umr o'tar degan qo'shiqlari kelgan dog'man, dog'man degan qo'shiq. Shu uchalasini to'g'risini aytsam, faqat Jahongir Otajonovdan eshitish xohlayman, sababi u juda ham bir dardli boshqacha ijro qiladi shuni. Bu men ochiq oydan aytaman, yo Jahongir bilan bir yaqin bo'lganim uchun aytmayapman buni. U bilan dushman bo'lganimda ham men shu gaplarni ayta olardim. Qahramon aka, bugungi kunda bitta narsani tan olaylik. Amerika Qo'shma Shtatlari, Rossiya, Qozog'iston, Turkiya davlatlariga ko'p bizni sozandalarimiz ketib qolishyapti. Bu haqiqatdan olishimiz kerak. Nega O'zbekistonda Maybixda hech bo'lmasa Malibu'da yuradigan sozandalarimiz bo'lsa bitta yoki ikkitada? Nimaga bunaqa qadrsiz bizni sozandalarimiz? Nimaga chet elda sozandalarni villalari bo'ladi, bankda shotlari bo'ladi, imkoniyatlari keng bo'ladi, ular o'ziga to'q yashaydi. Bizda sozandalar mutlaqo aksi, buni tan olishimiz kerak, haqiqat bu. Bizda rasa zo'r sozanda aytdim-ku, men yo bilaman yo bilmayman deb, Malibu suborini bilmas ekan bo'lmasam kerak, faqat sozandalar yiqilib to'xtatganini.
Yani şu fakat şu stüdyoya varıp çalıp, yoki toy hashamlarda varıp çalıp topgan mablag'ida. Aranjirovkachilar emas. Aranjirovkachidan qo'shmaymiz bunga. Ular o'tirgan joyda ish qiladi, ijodkor sozandalarimizda qadrsizroq. Sababi nima bunga? Mana ko'p yillardan beri faoliyat yuritgan inson sifatida ayting, oldin hatsab oldin bunchalik bo'lmagan. Qadri bo'lgan sozandalarimiz. Hurmati joyida bo'lgan. Hozirgi kunda kelib oxiri yetishmovchilikdan nimadan ketib qotganlar ko'p. Siz ham shu qaror qabul qilmaganmisiz? Sizni ham ko'p yaqinlaringiz ketib qolgan. Sozandalar. Bunga sabab nima? Qanaqa fikr? Ya'ni chet ellarga. Endi bu narsaga nima deb javob berishni ham bilmayman. Mayli, o'zimni tushunganim, o'zim fikrimni bildiraman. Chunki bizda sozandani o'zimizni oddiy xalqimiz tushunmaydi. Ya'ni o'sha tor instrumentimi yo bir g'ichchaymi yo boshqasimi? Bizda faqat xonandani, ashulachini tushuniladi bo'ldi. Faqat u ashula aytgani uchun birinchi planda. Ha, birinchi plan. Sozandani bizda hech kim yo'q. Masalan, men chet elda bilaman, eshitganman. Men borib o'tdi, men birovni ko'rmaganman ko'zim bilan, lekin men tanish bilishim juda ham ko'p yashaydi Amerikada ham, boshqa joyda ham. Shulardan eshitamanki, ya'ni faqat san'atkorlardan eshitaman, oddiy xalqdan emas. O'shaning uchun men bemalol gapiraman bu narsani. Chet elda, ya'ni masalan Amerikada desek, misol qilsak, masalan bir muzikant, ya'ni o'sha musiqachi, u gitarada chalsin yo boshqa asbobda chalsin. Masalan, konsert zallarining orasi yaqin. 500 metr deylik yoki 1 kilometr deylik. Bunisida o'sha musiqachi alohida konsert bersa, narigisida bir deylik o'sha o'tib ketgan mayli Michael Jacksonmi yo boshqasimi Houstonmi konsert bersa, unisiga munisiga ham odamlar kirar ekan. Sababi ular musiqachini tushunadi. Ular rivojlanib ketgan musiqa sohasida deydimi yo boshqa tushunadi, u xalq rivojlanganligi uchun tushunadi. Bizda hali bizning xalqimiz musiqachini tushunmaydi. Tushunishi mumkin qachonki kam miqdorda mimika, yo'q. Qachonki mimika bilan chalsa o'shani, o'zi bu yoqda 0 yoki bir mundaroq chaladi, masalan, anu yaxshi san'at muzikantlardan. Lekin sahnada turib qimirlashi, uni o'sha mimika deymizmi, nima? Xatti-harakatiga qarab turib baho beradi bizani xalq. Zo'rchalar ekan-a u deydi. Zo'rchalar ekan deydi. Aslida bu yog'ida yo'q shu narsa, yoki o'rtamiyona chaladi. Shu narsa odamga bir alam qiladi, to'g'risi. Masxarabozlik ekan deymi? Masxarabozlik, to'g'ri. Masxarabozlik. Qo'pol qilib aytganda. Hop, chet elga ketish istagi bo'lganmi sizda ham? Bo'lgan, bo'lmagan emas. 2003 yilda harakat qilganman shu Amerika Qo'shma Shtatlariga, lekin nasib qilmagan ekan, bora olmadim. Bir 3 marta harakat qilganman borishga. Qaramoniki, bilaman siz ko'p intervyularga chiqmagansiz, ko'p intervyu berishni yaxshi ko'rmaysiz. Baribir atrofida aylantiramiz. Keling, sal ochiqlab gaplashaylik. Sozandalarimiz bugun nega chet el sozandalari kabi o'ziga to'q va qadr qimmati o'rnida emas? Bularning sababi ochiqlik, sizning fikringizda nima uchun unaqa? Bunga men qisqacha javob beraman. Endi ko'rgan, eshitganlarimdan xafa bo'lmasin. Ya'ni oddiy xalqimizga murojaatim. Oddiy xalqimiz musiqachini hech qachon tushunmagan, tushunmaydi. Ularga faqat o'sha xatti-harakati zo'r bo'lsa, o'zi slabiroq, sal mundaroq muzikant bo'lsa ham, xatti-harakati sahnada zo'r bo'lsa yoki u ashulachi bo'ladimi, xatti-harakati sahnada zo'r bo'lsa, o'sha harakatiga qarab baho berishadi. Aslida san'atini tushunishmaydi. Chunki bu narsa endi ko'p eshitganman. Bu narsani ko'p ishim tushgan bu narsaga, shuning uchun bilaman. Sozanda pedagog sifatida buni rivojlantirish uchun nima qilish kerak? Nimani rivojlantirish? Odamlarni tushunchasini, ongini o'stirish uchun. Bunisini men bilmadim. Men bir yili shu Ozodbek Nazarbekovga musiqachisi bor, ya'ni o'sha organ, klavish asbobida ham musiqa rahbari edi menimcha. Yo, aranjirovkachisi edi shekilli. Shu endi ukamiz, u ham hurmat qilaman. Shu bolam bilan ham bir yili Ramazon oyida o'sha Ozodbekki ofisida ko'p suhbat qilganmiz. Kim sizlari? Nodirbek. Nodir Umarov, Anjonli.
Şu Nodir bilan gaplashganda o'shanda bir menga informatsiyani yetkizgan, ya'ni u elektron pochtasini topibdi. Al-Farobiy degan bir olimimiz. Şu Al-Farobiy o'zi ut asbobida ham, keyin qonun asbobini ham chalishni bilgan ekan. Changda qonun. Yo'q, chang emas. Endi bu qonun shu Turkiyani asbobi, endi sal chang desa ham bo'ladi-yu, ozgina ularning o'rtasida oddiy xalqqa tushuntirish uchun changga o'xshab chalinadi. Oddiy xalqqa tushuntirish uchun chang desa ham bo'ladi. O'zi chalishni bilgan ekan shu odam. O'shanda ko'p narsani menga Nodirbek o'sha kuni bir 3 soat gaplashganmiz u ko'p narsani yetkizgan. Ya'ni bu narsani bizni kitoblarni agar eshitgan bo'lsang, daje Ibn Sino kitoblarini ham bizdan ko'p o'g'irlab chiqib ketishgan ekan. Tarixda. I ya'ni mana shu Al-Farobiyni ham kitoblarini olib chiqib ketilgan ekan, men eshitishim bo'yicha. Shuning uchun ham deyishadiki, Hindistonda ham masalan o'sha Ibn Sinoni kitobini bizdan oldin o'qib, mana o'ta meditsina bizdan ko'ra rivojlangan. Ya'ni aytishadiki, o'sha Ibn Sino qo'llanmalari yo'q etib borgan. Sina degan so'zi ham Sinodan olingan ekan-da, shuning uchun meditsina kelib chiqqan ekan. O'sha yoqda ko'proq rivojlanib ketgan ekan-da endi. Al-Farobiy ham Dubayda, daje mana shu chet ellarda, qaysi bir mamlakatlarda bilmayman, men shu Dubaydan tashqari ham bo'lgan, Nodirbek aytuvdi, men esimdan chiqib qoldi hozir. Al-Farobiy ham kitobini o'qisa odam, o'sha oddiy xalq o'qisa ham musiqachini tushuna boshlar ekan. Nafaqat ashulachini, musiqachini ham tushunishi boshlar ekan. Bilmadim qanaqa yo'l bilan. Endi uni chunki Nodirbek aytgan, lekin men o'shani men o'qib chiqmadim. Meni tavsiya qilamiz o'qib chiqishga. Topishsa. Men san'atkorlarga shuni umuman san'atkorlarga emas, oddiy xalqqa ham tavsiya qilardim shu kitobni o'qib chiqishligini-da. Men ham xohlayman bizni O'zbekiston masalan musiqa tomonlama rivojlanishini. Endi masalan chet ellardan mana prezidentlar keladi yoki boshqalar mehmonlar keladi. Shunda yoki bizni san'atkorlar chet ellarga qatnab gastrollarga borishadi. Shu yerda bizani ham muzikantlar shunaqangi darajada ijro qilish kerakki, biz uyalishimiz kerak emas. Xo'p, qarimon aka, bo'pti. Yana keyingi savolga o'taman. Bayot Blues degan nom bor, chiqqan, tashkil qilingan, juda kuchli muzikantlar yig'ilgan edi u yerda. Va shunaqa reja bo'lgan ediki, u yerda bu komanda katta-katta asarlar yaratishni mo'ljalga olgan edi. Bayot Blues deb nom qo'yib, bu nimaga to'xtab qoldi? Bu o'ttigi gitara sozidagi odamlar yoki boshqa sozidagi odamlar va siz jamlangan sozandalar, bu kuchli sozandalar, buni tan olishimiz kerak. Lekin bu faoliyat nega yurmadi? Buni g'ildiraga nega aylanmadi? Asarlar ham juda zo'r tanlangan edi. Nega yurmadi? Bayot Blues grupasini shu bizda ustoz san'atkor Botir Toshxo'jayev degan akamiz borlar. Shu bilan mana yaqin do'stim Shamsiddin Xolmurodov, ya'ni o'sha Ozodbek Nazarbekovda musiqachi ham musiqa rahbari bo'lib yurgan. Shu ikkalaligisi maslahatlashib, shu gruppani tashkil qilamiz deb turishgan paytda, qanchadir oradan vaqt o'tgan, men borib qo'yganman studiyaga. U paytda Avaz Olimov studiyasi bo'lardi. O'sha yerda Shamsiddin aranjirovka qilib o'tirardi. Shu studiyaga ishim tushib borib qoluvdim. Bilan ko'rib ozgina suhbatlashdimda, keyin ulamaga shuni akaras kelib qolding, o'zing bir tambur asbobida biz bilan endi ishlaysan deb turib olishdi. Men endi tamburni chalishni ham bilmasdim hali. Qo'limga olganman 2-3 marta, lekin niyat qilib yuruvdim shuni, shu tamburni ham o'rganaman deb o'sha payt edi. Shu bilan yo'q deyishimga qaramasdan, qo'lingdan keladi chalsang, qo'lingdan keladi deyishgandan keyin shu bilan o'sha ozgina ishladim tambur ustida. Qo'limdan ham keldi, xudoga shukur. Ja endi men usta tamburchilarga o'xshab chala olaman deb demayman-ku. Endi har holda zapiska chaldim. Demak, yaxshi chiqdi. Juda ham asarlarimiz chiroyli chiqdi. Bir 7 ta asar yozilgan. O'ta faqat tamburda emas, masalan rubobda ham chalingan narsalar bor.
O'ta savol javob bizda endi ko'proq estrada bu estradniroq yo'nalish bizda. Masalan, mana Sato guruhi, masalan Toyir Qo'ziyev, ularda bir milliyroq yo'nalish bo'lsa, ularda savol javob shu g'ichak bilan tambur bo'lsa, bizda gitara bilan ya'ni o'sha tordami, rubobdami yoki faoliyat nega yurmadi? Faoliyat yurmagani sababi sponsor chiqmadi bizga. Hozirgi kunda mana shu perdachamizdan keyin sponsor chiqsa bu faoliyat uchun komandani yig'ila oladimi? Yig'iladi. Qancha mablag' kerak? Endi unisi menga qorong'u. Taxminan 50 ming, 100 ming dollar. Men shu 50 ming letsa kerak. 50 ming bilan sizlar o'sha yaratgan asarlarni hammaga ommaga tarqatib, jahonga ham tarqata olasizlar, to'g'rimi? Dunyoga ham. Uyalmasdan tarqata olasizlar. Xo'p, qahramon aka, bugun siz hozir yuqoridagi gaplarimiz orasida Gler bilim yurti to'g'risida ko'p gapirdingiz. O'z umuman san'atda faoliyat yuritayotganingizga necha yil bo'ldi? San'atda, ya'ni tushunmadim. Mutlaqo san'at yo'lida yurganingizda to'y hasham ham shuning ichiga kiradi, soz chalish ham, xonandalik ham hammasi san'at boshlaganingiz. Qancha yil bo'ldi? Taxminan. Bunda taxminan shu 85-yillardan beri. 85, 95, 2005, 2015, 2020 bo'lsa, yana 5 yil qo'ysangiz, 30-40 yil bo'lib qolibdi. Ja 40 yil emasdir-ku? 35 yil. Demek sizga men savolni o'rinli beraman. Hozirgi beradigan savolimmi? Bugun sizga shunday imkoniyat berilsa, o'zbek san'atidan nimalardan voz kechgan bo'lardingiz? Nimalarni o'zgartirgan bo'lardingiz? Ha, menga qolganda tushundim. Men birinchi o'rinda shu san'atkorlarni, qo'shiqchilarni ham, musiqachilarni ham jonli ijrosiga qaytish tarafdoriman. Jonli ijroda bugungi kunda faoliyat qilayotganlar ko'payib boryapti, lekin katta o'zgarish bo'lmadi. Yo'q. Yana boyagi narsaga qaytamizda, chunki jonli ijroni ham ko'pchilik tushunmayaptiki, bir yili Abram Tolmasov degan bir ustoz bor, endi to'g'ri, endi u odam jugut. O'sha ilgari Samarqandda tug'ilib o'sgan, hozirda Izroil, Amerika qilib yashab yuradi. Shu odam o'sha ya'ni Izroil, Amerikalarda bizni tariximizdan kelayotgan o'sha shashmaqomni targ'ibot qilib yuribdi. Bu o'zbek millatiga mansub odam emas. Shunisi alam qiladi menga. Shu odam bir yillik kelib qoldi. Menimcha bir adashmasam 4-5 yil bo'lib qoldi. Toshkentga kimdir taklif qilgan, to'yning egasi taklif qilgan, Yakkasaroy degan bir to'yxonaga kelib osh o'tkizgan shu odam. Shunda san'atkorlar menga telefon qilib, "Keling, Abram aka kelgan, shuni eshitamiz" deyishdi. Shunda men bordim. Oxirgi ashulalarga ilinib qoldim. Shunda birinchi marta men jonli ko'rdim bu odamni. Birinchi marta men bilan gaplashdi shu inson. Qanaqaki, ya'ni u odam rus tilida gaplashar ekan. O'zbek tilida gaplashmas ekan. O'zbek rus tilida o'sha tojik tilida. Kechirasiz, 1 minut. Hozir sizga shoshmaqomni targ'ibot qilayotgan odam deysiz. Shunda shoshmaqom rus tilida ijro etadimi bu odam? Yo'q, o'zbek tilida. Endi ashulani endi yodlab olib aytaveradi endi. Shu odam menga qarab turib, nima bu o'zbek san'ati qayoliga qarab ketdi deb savol berdi menga. Men yana hayron bo'ldim-da, rus tilida gaplashamiz, qanaqa ma'noda deb so'radim. Men o'zbek to'ylarini ko'rdim. Ishtirok etdim, lekin men xafa bo'lib ketdim deb gapirdi shu odam. Nimaga desam, qani o'zbek shashmaqomi yoki o'zbekona o'zimizni bir klassik kuylar yoki qo'shiqlar o'sha laparlar deydimi yo boshqa qani bular? Hammasi Yevropa qo'shiqlaridan iborat bo'lib ketibdi yoki ruscha yoki turkcha. Deganda kechirasiz, bu savolni o'zbek navoga berasiz deganimda, yo'q, sen ularni ayblamagin. O'zingda ayb sallani. Chunki o'zing o'zbek o'sha qo'shiqlarini chetga surib qo'yib, ya'ni o'sha maqombon boshqasini chetga surib qo'yib, Yevropa qo'shiqlarini kuylagansanlar, turkcha, o'sha ruschalarni o'zlarining kuylagansanlar, odamlarning qulog'i, ya'ni xalqimizni qulog'i shunga o'rganib qolgan. Endi eshitmaydi ikki dunyoda sallani shashmaqomingni. Men jugutman, lekin jugut bo'lib turib o'sha shashmaqomni butun dunyoga targ'ibot qilib yuribman. Nimaga sizlar o'zbek bo'lib turib O'zbekistonda bu to'ylar bu darajada aynib ketdi? Dedi. Gapida jon bor.
Xo'p, san'atni nima o'zgartirgan bo'lardingiz siz bo'lmasam? Men shuni o'shani uzoqdan olib kelayotganim. Men xohlaymanki, masalan, o'zimizni o'zbegona qo'shiqlar, o'zi biz yoshligimizdan, Sayyuz davridan o'sganmiz, bizning paytda to'ylar ham boshqacha bo'lardi. O'sha birinchidan jonligiga o'tish tarafdoriman. I o'zimizni o'zbegona qo'shiqlar yana qaytadan kuylanishini xohlayman. Bizning xalqimiz shuni eshitishini xohlayman. Hozir estrada etadiganlarimiz buni ko'rishganda o'zlari estrada etolmasalar kerak edi degan fikrga borishsa-chi hozir. Yo'q, nimaga? Nega siz o'zingizga ma'qulini tanlayapsiz? Estrada ham kerak. Yo, estrada ham aytilaversin, estrada ham aytilaversin. U ham viyachilar kamaysin demoqchisiz. Yo'q. Viyachilar. Masalan, men yalla Farhod akani hurmat qilaman. Ravshan Namozov degan ustozimiz bor. Uni ham u odamni ham hurmat qilaman. Estrada. Masalan, bizda ko'proq aytishadiki, milliy estrada deb turib, oddiy milliy ashulani ani aranjirovka qilib aytib chiqsa, bu milliy estradamiz. Yo, bunga men qarshiman. Men milliy estrada deganda, men o'sha yallani ko'raman, Ravshan Namozov ko'raman. Bo'ldi. Azizlar, men sizlarga aytganimdek, mana qizish boshlandi, yaxshi payt kelyapti. Bu chot ketaver, yakka-yakka ko'rsatuv, podpiskani unutmanglar. Like bosinglar, ora-chorada ko'zingizga qaraganlar, dislike ham bosinglar mumkin. Mehmonimiz Qahramon Bo'tay, biz lirik chekinish qilamiz. Eng yaxshi ko'rgan qo'shig'ingizni ijro qilib bering. O'zbekchaga. Qisman aytib bera qolay. Kimning qo'shig'i yoki qanaqa qo'shig'i? Xudo rahmat qilsin, Umar Otayev degan ustoz o'tganlar. Shularni bir qo'shiqlarini shu osh hashamlarda bir mazza qiraylik bo'lmasa Umar Otayevni qo'shiqlari Qahramon Bo'tayev tomonidan. Qaydim dag'i kurdim men shur Közi karani Kaydın dağı kurdum yen şür Közi karani Kuş birle kiltirdi bu köngül Başka balani Kiltirdi bu küngül başka balani Yar yar ey Bu han teme küngülüm eğer bulmasam acnül Sesin bedeldin mutlar yerdi vafani Sesin bedeldin mutlar yerdi vafani Ya
Ey yaşın, sağ olun. Ben bir kubli zor, güdeyim acayip. Şimdi sorularımızı devam ettiriyoruz. Kahraman ki, yine bir uzun kaysıdır bana da guvah bugün halat var. Şu halat bu için bir açıklı kırtış iltiması gelin bura. Bu kandayı bugün ne mi bugün? Bu halka normal narsa. Yani hazır sual bir şirketken bu işi mümkün. Kursat onu yarımını koruyan kim? Bu adamız kim? Nima yana bilishmaydi o'rtadan ko'rib qolishgan bo'lishi mumkin. Yarim metr tagida butaman, mohir sozanda, ko'pchilik ichida ko'xa torchi, qahramon aka torchi deb tanilgan inson. Va yana bir narsani ochiqlamoqchiman. Yulduz Turdiyeva o'zbek estrada san'atiga kirib kelishida qaysidir ma'noda, qaysidir jihatda hissangiz bor. Buni ko'pchilik san'atkorlar, sozandalar bilishadi. Ana shu hissa yukumsan ana şu hamjihatlik bilan ishlashlik jarayoni nega davom etmadi? Chet elga borgan, bormaganlik to'g'risida ham boy gapirganda, men o'zim borib ko'rmaganman deysiz, lekin siz Azerbayjonga, Germaniyaga borgansiz. Mana shu sanat. Germaniyaga bormaganmisiz? Germaniyaga borganman. Izroilga borganman bo'ldi. Ha, Izroilga borgansiz. Xo'p. Lekin mana shu san'atkor bilan faoliyat yuritishni boshlagan, boshlang'ich qismida yordam bergan insonsiz. Bugun nega yo'qsiz? Bugun nega ortiqcha bo'lib qoldingiz uni oldida? At yugurgandan keyin. Ochiq oydin aytaveraymi? Albatta. Ochiq oydin eting, nimaga bugun siz ortiqcha bo'lib qoldingiz? Qachonki ot o'rnidan qo'zg'aldi, ya'ni ijoddagi ot yurdi. Ish yurdi, Yulduz Turdiyeva har qayoqda, radio, televideniya, oynay jahonda, konsert dasturlarida. Nega bugun sizni birgalikda ijodingiz yo'q? Yo, o'sha bu narsaga bir kamida bir 8-9 yil bo'lib qoldi, yo'q, menimcha. Buni turmush o'rtog'i menda sozanda bo'lib yurardi. O'sha payt to'ylarga chiqib, mana faqat oshlaga emas, shu nikoh to'ylariga chiqib xizmatda bo'lardim. Shunda uni turmush o'rtog'i Ulug'bek dovul instrumentida birga biz bilan ishlardi. Shunda shu bir kun yetib qoldi mana Yulduz yaqinda uylanaman bir Yulduz Turdiyeva degan qizga, uni o'zimni kursdoshim. To'yda birga bo'lasiz, keyin to'yiga borib keldik, mayli endi unda Jahongir Otajonov ham bordi to'yiga. Shu qaytib keldik, oradan qanchadir vaqt o'tdi, keyin menga ular o'zligisi er-xotin taklif bildirishdiki, birga ijod qilaylik. Yani qanaqa birga ijod qilaylik? Men bir sarmoyam moddiy, yani pulim ko'p bo'lmasa qanaqa masalan? Prodyuserlik faoliyat qila olmaysiz. Shunaqa qila olmayman desam, yo, unaqa shart emas. To'ylarda birga ish yurgizaylik, to'ylarga birga yuraylik shu degan taklif bildirishdi. Keyin men mayli dedim. Hech o'zi bir ayol kishi bilan ishlamaganman. Mayli, sekin-sekin qarasam, san'ati yomon emas. Men ochiq oydin ayta olaman, yaxshi san'atkor. O'sha paytda ham. O'sha paytda ham, ha, bitta eshitganda bilganman o'zi. Men ham shu sohada 16 yil o'qiganman. Tushunaman, masalan, endi yillar o'tib, ota-bobolarimiz rahmatli onam ham aytardi, shu ko'rgan, kechirganing, oila yillar o'tib turib o'zingga imtihon deb. Yana ham odam ko'p narsani tushunib borar ekan, san'atda yana ham mukammal tushunganman. Yaxshi, bitta eshitganda ajrata olaman yaxshi yomon ashulachilarni. Yo'q, qarasam yaxshi, ovozini tembri eng bo'tta asosiysi u qizni ovozini tembri chiroyli. Shu bilan birga endi hamkorlikni boshladik deymizmi, nima ijodni boshladik deymizmi, shu to'ylarga yurish boshladik, shu endi Toshkentda tug'ilib o'sgan uchun ko'p tanishlarim bo'lgani uchun o'zim oldimda olib yurdim. Shunaqa kunlar ham bo'ldiki, o'zingizdan ham eshitinglar deysa, yo'q, endi meni ko'p eshitgansizlar, shu singlimizni eshitinglar, san'ati yaxshi deb uni reklama ham qilib yurdim. Keyin bilmadim endi, balki shart emasdir bu narsani gapirishu. Xohlamasangiz gapirmay, lekin bugun siz nega pog'onalar tepaga ko'tarilgan sari Yulduz Turdiyeva deb hamma bilgan sari siz yo'q qoldingiz, demak ortiqcharlik qilib qoldingiz deymanda. Endi bu siz xohlamadingizmi ishlash yoki? Yo, buni ochiq oydin ayta olmayman, chunki men xohlamadim emas, bu yerda boshqa ish bo'lib o'tgani uchun men sekin o'zingizlar ishlanglar deb er-xotinga aytib ketdim. 3ta siz uchun ma'qul bo'lgan mohir sozanda va yana 3ta siz uchun mohir bo'lgan, sizga ma'qul bo'lgan xonanda ijrochilar. Birinchisi. Suhbatimizdan bildikki, Jahongir Otajonov xonanda sifatida ma'qul birinchisi. Birinchisi, mas o'zi umuman. Xo'p. Keyingisi. Ozodbek Nazarbekov, masalan,
olmasa Allah bergan. Üçte bo'ldi, rahmat. Bunda yetarli. Endi sozandalarimiz. Sozandalarimiz yaqin mening bir o'rtog'im bor. Ya'ni o'sha bayoq. Yaqinligi uchun emas. Yo'q, men yaqinligi uchun. Emas, o'zi ham biladi mana xarakterim. Shamsiddin Xolmurodov. Shamsiddin aka. Ulug'bek Otajonov. Ulug'bek Otajonov. Va ustozimiz Nola guruhi, ya'ni Abdulla Shomarov. Abdulla Shomarov. Mana shu 3 ta uchlik xonandalardan, 3 ta uchlik sozandalardan sizga ma'qul. Xo'p, endi yana bir narsa aytaman. Siz hozir yetib o'tdingiz to'y turkimlarda yurganman deb. Sizda bir hech qaysi xonandada hozirgacha ham yo'q bo'lgan holat bor. Balki shuning uchun siz Qahramon Bo'tayev bo'lib kutmagandirsiz shu sababda. Bu odatni kimdir sizga o'rgatganmi yo bu tabiatingizda bormi? O'zbek estrada san'atida diqqat bilan e'tibor beringlar. Sozandalarga pul taqsimlash masalasida mana shu shaxsga aytadigani yo'q. Nimaga bu gap gapirayotganimni men aytaman, shaxsan guvoh bo'lganim uchun. Xizmat haqqini kelishuvi bor, olinadigan dogovor, ya'ni o'sha paytda qistiradigan pullar hammasini bitta qilib turib, sozandalar buni men kerak emas narsadir, qaysidir ma'noda maydalashishdir, lekin shu faoliyatni qilgan inson sizsiz. Buni tan olamiz. Shuning uchun bu holatni sizga kimdir o'rgatganmi? Nimaga bu narsani qilgansiz? Nega olib qolib o'zingiz san'atingiz uchun tikmagansiz? Nega sizda bu xarakterimi yoki kimdir o'rgatganmi? Yo'q, buni hech kim o'rgatmagan. Buni hayotda o'zi o'rgatgan menga. Sababi biz o'zim musiqachi bo'lganim uchun, sozanda bo'lganim uchun ko'p xudo rahmat qilsin, shu Nurdin Haydarov bilan ham birga ishlaganman. O'sha yoshligimizda gitara instrumentini chalardim. Shu Muhriddin akamda chalardim gitara. Sarbon. To'g'risini aytaman, Sarbon guruhi mayli o'zimiz tuzganmiz, uni Gilerda o'qiganlar. Bu yerda ham sozanda bo'lgansiz. Sozanda bo'lganman, sababi o'sha paytlar juda ham yo hozir men bulvar bo'lsan gapimmi? Xo'p. Ya'ni o'sha Nurdin Haydarov ham yoki menda o'lib ketdi bu odamlar, xudo rahmat qilsin, lekin balki haqqim yo'qdir gapirishga, lekin ko'p o'zing ham eshitgansan-ku, ko'pchilik hofizlar muzikantlarni norozi qiladi. Yaxshi pul bermaydi. Chunki har doim bizda sozanda 2-chi plandami, 3-chi plandami, 10-chi plandami men bilmayman. Shuning uchun ko'pi men hammasi deya olmayman-ku, lekin bir 95% ashulachilar hammasi baribir o'sha sozandaga kam pul to'laydi. Shularni ko'rib bilib turganim uchun yo'q. Men mabodo to'ylarga bir umuman o'sha shu qo'shiq aytishga harakat qilib qolsam, men muzikantni norozi qilmayman deb niyat qilardim. Shior sifatiga. Ham i plus bu yerda Xudoni taniganimiz bo'lsa kerak, bilmadim. Endi ko'pchilik ashulachilar Xudo Xudo deydi-yu, lekin Xudoni tanimaydi ular. Amalda yo'q. Yo'q, faqat tilida gapiradi, televizorga chiqib yo internetda gapiradi yo hech narsa amal qilmaydi ular. U xudodan qo'rqgan odam birovni dilini ortmaydi yoki norozi qilmaydi. Yoki faqat o'zining manfaatini o'ylamaydi, faqat o'z uchastkasiga qurmaydi yoki qimmat mashina minmaydi. U atrofidagi muzikantlarni ham rozi qiladi. Xudo xolasa men eshitdim Ozodbek Nazarbekov hozirgi vaqtda mayli ukamiz deymanmi, vazirimiz deymanmi. Men eshitdim, chetdan eshitib qoldim. Shu hali zam ministrida o'tgan yil eshitdim bu gapni. Bir san'atkor ukamizga aytgan ekan, xudo xolasa men vazir bo'lib olay. Vazir mabodo nasib qilsa shu vazir mansabiga o'tirish, men ilgarigi vaqtni orqaga qaytaraman. Ya'ni o'sha sharoitda o'sha muzikantlarni demoqchimanki, endi senga o'xshab gapga ustamasman. Yo'q, vaqt qaytarib bo'lmaydi, sharoitni qaytaradi. Sharoitni. O'sha nima deydi? Nafaqat ashulachilar to'ylarda. Marosim o'sha to'ylar, to'y marosimlarida nafaqat ashulachi, sozandalar ham hattoki jonli chalsin, shunga men harakat qilaman. Fonogrammani yo'qotishga harakat qilaman debdi. Bu narsa juda ham menga yoqdi. Men xursand bo'ldim. Chiroyli ko'rsatish bo'ladi, xolos. Zo'r bo'ladi, rivojlanish bo'ladi. Masalan, mana uzoqqa bormaylik, mana Baku deymiz. Men Ozarbayjon musiqasini yaxshi ko'raman. Yoki Turkiya deymiz. Ko'p joyda, u joylarda ko'proq jonli ishlashadi. U yo'lida ham muzikantni shunaqa darajada ko'tarishadi, shunaqa tushunishadiki, rivojlanish zo'r demoqchiman. O'sha oddiy xalqqa ham muzikantni yaxshi eshitadi. I o'sha muzikantlari ham sozandalari ham boy yashaydi yo'lida.
Kinasan eshitganman. Qahramonaga juda ko'p uzoqlashib ketdik mavzudan. Yulduz Turdiyeva bilan birga faoliyat yuritmayotganligingizni asosiy sabab aytmadingiz baribir. Keling, ochiqroq gaplashaylik. Unda bizning suhbatimizdan nima foyda? Mayli. Nima deydi? Turmush o'rtog'i bilan hali ham hurmat qilaman turmush o'rtog'ini. Mayli, o'zini ham balki hurmat qilarman. Endi nima deydi? Bir gün şunaqa 3-4 marta shunaqa voqea bo'ldi ki, men to'y olaman. Menga kelgan to'yni men olaman. Ochiq oydin pulni o'rtaga qo'yaman. Ya'ni mashinadan tushmasdan turib mashinaning ichida. Bular bir endi yoshlik qilishgandir balki eri xotin bilmadim. Bular olgan to'yladi, ular nimagadir ikkinchi etajga uyiga chiqib ketadi-di. Bas pastda turaman sozanda, rolida. O'sha umuman to'y yulduzi to'yga olib yurishmas, men sozanda bir ana o'sha 2-chi, 3-chi plan bo'lib qoldimki, ular olgan to'yda u necha pulga qanchaga to'y olganini bilmayman. Menga yetmaydi, achotini ham bermaydi. Lekin shaffof emas demak, ochiq emas. Qilib Muhriddin Xoliqov o'sha yillar esimga tushib ketdi-da. Muhriddin Xoliqovda endi yosh bo'lgan bo'lsam, biz pastda turardik, tepadan bizga pul tushirib yorardi. Bu Yulduz xonam shunaqa ish qildi, 1-2 shu menga tegdi-da. Eri nima ayblayotganim yo'q, o'zini ham mayli ayblayotganim yo'q. Endi balki yoshlik qilgandir. Shu sabab bo'lgan. Shu sabab bo'lgan bo'ldi. Qarmonaga keling, bitta shu o'rinda bitta savol berib o'tkazamiz. Ayol xonandalarni o'zi xush ko'rib eshitasizmi? Yo'q. Hech qaysisini. Eshitmayman. Mayli, menga yoqadigan ayol xonandalar, men birinchi o'rinda Nasib Abdullayevani yaxshi ko'raman. Gulsanamni yaxshi ko'raman, san'atini. Shu Yulduz Turdiyeva ham yaxshi san'ati, u nima deydi? Lekin men to'g'risini aytsam, men to'y qasham qilsam, men ayol xonandalar menga kerak emas. Chunki men eshitmayman, chunki men o'zim erkakman. Faqat o'zimga o'xshagan shu erkak ashulachilarni yaxshi ko'raman, o'shalarni eshitaman, menga ayol kishi kerak emas. Xo'p. Endi boy yuqorida men sizni torch qahramoniga deganimda, ozgina yo'q, men torch emasman desa, xalq orasida, sozandalar orasida torch ko'xaga deb tanishadi. Vokalist ekanligingizni da'vo qildingiz. Keling, shu xalqimizni oldida bitta vokalni qo'shiq aytib bering bir. Bizga opera ham nimadir aytib bering ozgina. Keyin shuni aytmaydi. Yo'q, aytasiz. Ko'rasizlarmi, yo'q deyotlar, lekin mana bittiramiz opera. Hali hech qaysi intervyumizda opera ijro etgani yo'q xonandalarimiz. Birinchisi. Boshlaymiz. Bu agar pianino, ya'ni fortepiano instrumenti uyimda bo'lganda uni chalib yaxshi ijro qilib berardim. O'shanda 100% jonli ijro bo'lgan bo'lardi, lekin hozir 150% bo'ladi. Keling, pianino ham yo'q shundoq. 150% jonli ijro birinchi marta, marhamat. Mayli, o'zimizni o'zbekcha operadan aytib bersam. Marhamat, imkoniyatingiz darajasi. Ya'ni u ko'rmadim degan qo'shiq, uni maqomchilarimiz ham ijro qiladi, maqom yo'lida, o'sha ya'ni o'zbekona yo'lda bizda. Biz ham shu operachilar ham buni aytishadi, bu asarlarni faqat vokal yo'liga solib ketdik. Kim yaqindan bir vafo kim yuz jafo olsun ko'rmadi harmoniyaga oxirgi savolimiz harmoniyiz bormi? Farmon? Armon. Armonim bor. Nima? Armonim vaqtida shu qo'shiqchilik san'atiga yondashmaganim.
ko'pchilik aytardi menga o'sha, ya'ni men Farhod Saidov bilan birga ishlaganmiz, o'rtog'imiz. Shu paytda ham ko'pchilik aytardiki, ashula etingsiz. Chunki to'ylarni boshida ko'proq men yalla deydim, og'ir ashulalarni men aytib turardim. Shu ko'pchilik san'atni tushungan odamlar, ya'ni oddiy xalq bo'lsa ham yoki san'atkormi, kelib turib qo'limni siqib, siz ashula ayting, chalmang, sozanda bo'lmang, yaxshi aytarkansiz, bizga yoqdingiz. Deganda ha ha deb yoshlik qilgan ekanman. Menga chunki menga musiqachilik yoqardi. Shu bilan aytmaganman, shu menga arman bo'lib qolgan. Men vaqtida xonandalikni qatdi. Yo, endi balki noto'g'ridir gapim. Chunki bizda O'zbekistonda, ya'ni menimcha o'zi yosh rol o'ynamaydi. Shu hattoki o'sha ustozimiz Bobo Murod Hamdov ham shu 80 ga yaqin bo'lgan menimcha yoshlari. Shunda o'sha kim ekan degan bir shlager ashula yaratib ham yana ham xalqqa manzur bo'lib, yana ham shu yaxshi yurib ketdilar. Masalan, bizda faqat shu shlager xalqqa yoqimli, soddaroq bo'lgan ashulalarni, asarlarni, ya'ni chiqarsang, xalqqa ma'qul bo'lsa, yaxshi yurilaveradi. Lekin Yevropa, Amerika mamlakatlarida 20 yoshgacha san'atkor, o'sha ashulachi tanilmasa, 21 yoshdan boshlab o'sha ashula aytma degan iboram so'zini shunaqa bor ekan. Sababi u yerda bir akamiz uzoq yildan beri ishlaydi, yashaydi Manhattanda, New Yorkda. Daj ko'p o'zimizni san'atkorlar ham taniydi. Burxon Buriyev degan. Shu odamdan eshitganman bu ma'lumotlarni. U yerda shunaqa ekan, qonun qoida bo'yicha shu 21 yoshga kirdingmi bo'ldi, ashula aytishni to'xtatsan, o'zi tanilmaysan. A bizda 80 ga kiradimi, 90 ga kiradimi, agar xalqqa manzur bo'ladigan ashula yaratsang, u yoshi farqi yo'q menimcha. Men shunaqa deb o'ylayman, ta'min bo'ladi. Xo'p, pulmi, san'atmi, ijodmi? Qat'iy nazar qahramoniga yutganlaringiz ko'pmi, yutqizganlaringizmi? Ya'ni hamma mash hayot yashash faoliyatingizda yutgan narsalaringiz ko'pmi, yutqizganlaringizmi o'zingiz uchun? Yo'q, menimcha yutqizganman. Ko'proq yutqizganiz. Xo'p, azizlar, bu Cho'tki TV kanali yakka-yakka ko'rsatuv edi. Ko'p san'atchilarimiz bilishadi, ko'rib turishibdi. Ko'rsatuvni bugun noan'anaviy tarzda yakunlamoqchiman. Aynan mana shu ijodkordan ko'p to'y turkumlarda san'at shaydolari, shinavandalari ana shu qo'shiqni so'rashardi. Keling, qaramoniga bugun ko'rsatuvimizni tanovor bilan tugatamiz. Demak, bu Cho'tki TV kanali yakka-yakka ko'rsatuv edi. Aynan hamma ro'zadorlarimizga sabr toqat tilaymiz va yaxshi kayfiyat tilaymiz. Qahramon Butoyevdan noan'anaviy tarzda bugungi ko'rsatuvimiz yakunida tanovvor qo'shig'ini tinglab tugatamiz. Rahmat. Qisman oxirigacha masalan. Xo'p. O'zim har joyda men ko'nglim Atlas ko'ylak tanangan bo'y
nam yaratgan kurgan kishi nalki uzaqdan adashgan ajab ya kurgan kishi nalki uzaqdan adashgan ajab ya o'zim har joydaman ko'nglim senda duray ajab ya rahmat kattakon salomat bo'ling.